23,5 bo'lsa olaman. Kam. Kam. Ber, qilma. Aka zarar qilaman. Ey. Ey. Foyda qoldi. 500 ming ustiga qo'shdim, indamadilar, to'g'rimi? Mana shu Indamadilar, bolani g'iq gapi etmadilar, hurmat nima qildilar? Bu akani qara, menga qara. Sen o tug'ilishing bilan tanigansan, to'g'rimi? To'g'rimi? Foyda qilding, to'g'rimi? Zarar qilmading. Otingni foydaga ham so'rayaptilar menimcha. Ber. Yo'q, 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 aka. Ber. Ber, O'zi ham bahodan bo'lmaydi. tushiga kiribdi bu ot. Ber. Ber. Ber, olmasa bo'lmaydi. Voy. Ber, Ber, ey, mazgini qoqma. Puldan qo'shing oling, aka, baraka toping. O boshqa hech narsadan Nuqsoni qo'sha. yo'q lekin otda Qo'shmasdan nima qildilar, Aybi ey? aka pulida. O, qo'shmasdan nima qildilar? Egasini almash. Qo'shmadimmi? Bordi ber, baraka topsin. Ber, ey. Tavakkal Allohga. Yo'q, yo'q. Ey, qachon ko'p bo'lgan? Qachon ko'p degansan? Et, 10 million foyda qilganingdan ham ko'p demagansan. Ey, menga qara, men ham aytmaganman. Ozgina foyda qoldi. Et, Yo'q, yo'q. hamma zararni gapiradi. O'lib qolmadi-yu zarar qiladi. Ke bo'ldi uka. Yo'q, bo'ldi, aka. Endi bu yog'iga chetda anaqa niqtalanmaydi uka. Ber, ber. Berasanmi? Ey, tortib yuboraman hozir. Qo'shing. Manga qara, Yo'q dedi. Yo'q, ey. manga qara. Nima deydi o'rgatyapti? Qo'shminglar. Pul yeganlar deyapti, bahodan pul Oy, yeganlar. orqa miyadan bitta urala tamomsan. Ko'rpishdan chochib. Yo'q, orqa miyadan bitta urala tamomsan. Versiya oldim. Kam bo'ldi. Oy, ko'zingni urib qo'ymasinlar hozir, ber. Ber, ey. Pulni ayovatti bejani. 23,5 bo'lsa qoldi. Yo'q. Yo'q. Bozaring. Sotasanmi? Qo'shsalar sotadi. Sotasan, kutsan agar sotmasang. 100 ming qo'shdilar, bo'ldi. Yo'q, yo'q, yo'q. Kutingni qisnab qo'y, bo'ldi, sotding, bo'ldi. Erkakmisan? Erkakmisan? Sen shunaqa dedingmi? Dedingmi? 100 ming qo'shdilar, ko'zlar qisnab. Aka, orinsiz olmayman. Har Yo'q, gap shunaqa aka, deysan. tilimdan yeganim yo'q. Hali unaqalarga bo'lmaydi. Ber. Aka, otni nuqsoni yo'q, aybi bor ot emas. Sotaman, qochaman deydigan ot emas bu, aka. Bu odam ham sotib baraka qilish kerak. Oling. 23,5. Yo, boqib boqib zararga Yo'q, sotdinglar. nimaga? Mendan olib foyda qilsinlar, men xursand bo'laman. Yo'q, ekan. Nuqsoni yo'q, ey. Sani ham nuqsoni yo'q, buni ham nuqsoni Olib maza Yo, qiladilar. pulni yirtig'ini bermayaptilar senga. Emas toza pul beryapti. 24 bo'lsa ham olganda 1 kilo mana shu bilan bor, ana jin degan pistani chaqinglar billa. Iltimos. Reklamni ichiga ketdi. Jinava chinni bo'lib qolmasa Ha, o'sha jin yaxshi. Mabodo suti bormi yo'qmi? Bormi? Birinchi sog'ib bormi yo'qmi bilasiz. Sen 24,5. 23,5 degan. Nechi pul bo'lsa sotasan? 24 ga chiqing berasan. deydi. Sandan ham otni olib odam baraka topsin. Baraka toping. Ya, doda, doda. Bunga yaxshi gapirsa foydasi yo'q. So'king buni. Qulog'idan ushlab. Ha. Jalab beryapti. Ikkita qulog'idan ushlab deydi-yu. Yo'q, yo'q, yo'q. Noto'g'ri bo'lib qoldi. 24 bo'ldi, top toza. Yo'q, to'lik qilamiz. O, oladigan odamni ham o'ylang. 26 bo'lsa sotaman. Voy!